Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Kanalimda birinchi marta bo'lsangiz, videolarimni kuzatib borish uchun obuna bo'ling. Bugun sizga sizdan kelgan kommentariyalarga, savollarga qarab video qilyapman. Bugungi videomiz ozish vaqti to'q tutadigan foydali mahsulotlar haqida aytib o'taman. Bu haqida juda ham ko'pchilik so'rashgandi. Ozish haqida to'q tutadigan foydali mahsulotlar haqida ko'rsatsangiz deb, mana bugun shu haqida ko'rsataman. Ozish vaqti to'q tutadigan mahsulotlardan biri. Birinchisi bu kepakli non. Kepakli non ozish vaqti juda ham to'q tutadi va foydali xususiyatlarga ega. Ozish vaqti qora nondan kun davomida 1-2 bo'lak ozish vaqti yeyishimiz mumkin. Juda ham to'q tutgan foydali mahsulot hisoblanadi. Buni ozish vaqti menyumizga qo'shamiz. Ikkinchi mahsulotimiz bu quruq mevalar. Quruq mevalarni ozish vaqti menyuga qo'shamiz. Shirinlik sevarlar uchun shakar o'rniga juda ham foydali mahsulot bo'ladi. Quruq mevalarni shakar o'rniga iste'mol qilsak, organizmni to'q tutadi, ishtahani yo'qotadi. Bundan tashqari, organizmimiz uchun juda ham foydali. Menyumizga ozish vaqtimiz quruq mevalarni ham qo'shishimiz mumkin. Uchinchisi, ozish vaqti to'q tutadigan, ishtahani yo'qotadigan mahsulotimiz bu qora shokolad. 100% qora shokolad ozish vaqti iste'mol qilsak, kayfiyatni ko'taradi, ishtahani yo'qotadi. Bundan tashqari, miyani oziqlantirib, miyani yaxshi ishlashiga juda ham yaxshi yordam beradi. Menyuga qora shokoladni ham ozish vaqtida qo'shamiz. Faqat qora shokolad bo'lishi kerak. Bundan tashqari tvorog. Tvorog juda ham foydali mahsulot. Kalsiyga boy. Bo'g'in kasalliklarini davosi. Agar oyoq qo'lingiz yoki belingiz og'irsa, sizda grija kasalliklari bo'lsa, tvorogdan foydalaning. Tvorogda vitamin D bor, kalsiyga boy. Shu uchun tvorogdan ko'proq bo'g'inlarimiz uchun foydalanishimiz shart. Bu bizning sog'ligimiz uchun kerakli. Bundan tashqari juda ham to'q tutadi. Ozish vaqti menyuga tvorogni ham qo'shamiz. Keyingi o'rinda ozish vaqti shakar o'rniga saxr zamenitel ishlatishimiz mumkin. Bu shakar o'rniga choy, kofelarga yoki kashalarga solib ishlatsak, semirtirmaydi. Ozish vaqti biz bu tabletkalardan ishlatishimiz mumkin. Bu tabletkalar shakar o'rniga ishtahani yo'qotadi hamda bizni semirishimizga yo'l qo'ymaydi. Ozish vaqti mana shu saxr zamenitel tabletkalarini tavsiya qilaman. Foydalanishingiz mumkin, aptekalarda, marketlarda sotiladi. Keyingi o'rinda tuxum. Tuxum oqsillarga boy, organizmga juda ham foydasi bor. Ko'z nurini oshiradi hamda bizni ozish vaqti to'q tutadigan, ishtahani yo'qotadigan mahsulot hisoblanadi. Ozish vaqti biz tuxum yesak hamda to'q tutadi. Bundan tashqari tuxum juda ham foydali mahsulot. Ozish vaqti biz tuxumdan hamma vaqt foydalanishimiz mumkin. Keyingi o'rinda banan. Banan bizning ozish vaqtimiz juda ham to'q tutgan meva. Bir kunda bitta banan yeyishimiz mumkin. Banan ko'krakni kattalashtiradi. Proteinga boy. Banan ham bo'g'inlar uchun juda ham foydali. Shuning uchun bananni hamma vaqt yeb yurishimiz mumkin. Ozish vaqti semirtirmaydi. Bitta banan bir kunda mumkin. Bananni ham menyuga qo'shamiz. Keyingisi grechka. Grechka ham ozish vaqti to'q tutadigan juda ham foydali mahsulot. Ozish vaqti biz grechkani ham menyuga qo'shamiz. Grechka kashasi bizni ozish vaqti to'q tutadi, kuch beradi. Mana shunday grechka kashasini tayyorlab, ozish vaqti foydalanishimiz mumkin. Bundan tashqari, grechka organizmdagi xolesterinni yo'qotadi, terini go'zallashtiradi. Ozish vaqti albatta siz yoqtirsangiz ham, yoqtirmasangiz ham grechka yeyish kerak. Ozish vaqti menyuga grechkani ham qo'shamiz. Mana azizlar, sizdan kelgan savollarga, kommentariyalarga qarab, ozish vaqti nimalar organizmni to'q tutadi, ishtahani yo'qotadi, mana shular haqida bir qancha ma'lumotlar aytib o'tdim. O'ylaymanki, bu sizlarga foydali bo'ladi. Ozish vaqti mana shu oziq-ovqatlardan foydalanib, och qolmasdan
Foydali holatda organizmga zarar bermasdan ozishimiz mumkin. Agar videom yoqgan bo'lsa, izohlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Videoni shu yerda yakunlayman. Bugungi manashchilar, keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling.